Ayazov Rustam Rasulovich 1944-yilning 22-iyunida Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida KGB polkovnigi Rasul Inoyatov oilasida tug'ilgan. 1968-yili Toshkent Davlat Universitetining Eron filologiyasi fakultetini tamomlagan. Armiyadagi xizmatdan keyin KGBda turli lavozimlarda ishlagan. 1976-1981-yillarda Afg'onistonda doimiy rezident sifatida xizmat qilgan. 1995-yilning 27-iyunidan buyon O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi hisoblanadi. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati 1991-yilda tashkil etilgan bo'lib, Milliy xavfsizlik xizmatining asosiy vazifalari xorijiy davlatlar va tashkilotlar maxsus xizmatlarining O'zbekistonga qarshi razvedka qo'poruvchilik faoliyati bilan kurash olib borish, O'zbekiston mustaqilligi konstitutsiyaviy tuzumini hududiy butkunligi, iqtisodiy ilmiy texnikaviy mudofaa qudratini g'ayriqonuniy tajovuzlardan himoya qilish hisoblanadi. 2018-yilning 31-yanvarida O'zbekistonning eng qudratli tabir joiz bo'lsa ham respublikani ko'rinmas boshqaruvchiligidan ketgan general polkovnik Rustam Inoyatov taqdiri ko'pchilik uchun qiziqarli. Xo'sh, u aslida kim edi? Uning taqdiri, istiqbollari qanday bo'lishi mumkin? Hayotda kimdir o'zi uchun ishlaydi, kimdir tizim uchun ishlaydi, yana kimdir tizimni o'zi uchun ishlatadi. Tashqi razvedka ofitseri mutaxassisligi sharqshunos bo'lgan Rustam Inoyatov 1995-yilda 51 yoshida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisligi kursusiga kelganidan mamlakatdagi vaziyat butunlay boshqacha edi. Qo'shni Tojikiston va Afg'onistonda urush borardi. Boshqa hamsayalar ichida iqtisodiy-ijtimoiy ahvol tarang bo'lib, O'zbekiston radikalizm kayfiyatiga o'sib borardi. Bu muammolarni yechishda Islom Karimov bilan birga yonma-yon yurgan holda Inoyatov yetakchining ishonchiga to'liq kirib oldi. 1999-yilda portlashlardan keyin pozitsiya mustaqil kuchayaverdi. Ichki ishlar vaziri mamlakatda o'sha vaqtdagi ikkinchi odam deb qaralgan general Zokir Alimatovni Andijon 2005-yilda shaxmat taxtasidagi o'yindan chiqarib yuborilishi Inoyatovga O'zbekiston elitasida mislsiz imkoniyatlar eshigini ochdi va u shef taxallusini oldi. Shundan so'ng 11 yil davomida o'zbek siyosatida soyadagi boshqaruvchiga aylandi. Iqtisodiyot, ijtimoiy siyosiy hayot, xullas davlat va jamiyatning barcha tarmoqlarini o'ziga to'la bo'ysintirdi. Prezident devonidan tortib O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasigacha hamma-hammani quyidagi barcha tashkilotlari ko'zga ko'ringan, ko'rinmagan tashkilotgacha o'z izmiga oldi. Prezidentning xavfsizlik xizmati orqali bu mustaqil tashkilot rahbari raisining birinchi o'rinbosari sanalardi. Garchi qog'ozlarda bevosita prezidentga bo'ysunadi deyilsa-da, amalda aynan Inoyatov qaramog'ida edi. Prezidentning devonidagi oddiy xodimidan davlat maslahatchilarigacha uning nazorati ostida edi. Prezidentning ishlar boshqaruvchisi yozilmagan qoidaga ko'ra devon rahbari Zelimxon Haydarov bilan zimdan adovatda bo'lib kelgani aytiladi. Ammo Haydarov prezident Islom Karimovning saroydagi eng yaqin va uzoq yillik maslakdosh mulozimi bo'lgani bois prezidentning yuzidan o'tib unga ta'sir qila olmagandi. Ammo oxirgi yillarda bir necha o'rinbosarlardan yaqinda bojxona qo'mitasidan ishdan ketgan, lekin o'sha paytda prezidentning xavfsizlik xizmati rahbari bo'lgan Muidjon Tohiriy orqali qamashga uringan edi. Va faqat Vazirlar Mahkamasining bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev mustaqil idora qilishga urinar, biroq xavfsizlikning qudrati oldida u ham tiyilishga, Inoyatov bilan munosabatlarni buzmaslikka majbur edi. Prezident yaqinda Oliy Majlisga murojaati chog'ida bu bosh ne murakkabliklarga, sinovlarga guvoh bo'lmadi. Vaqti kelsa ularning hammasini birma-bir aytib beraman deganida, ayrim ekspertlar aynan Inoyatov bilan bo'lgan ziddiyatli vaziyatni nazarda tutganini taxmin qilishdi. Shu tariqa prezident devonidan tortib, eng quyi palatagacha bo'lgan, hokimgacha bo'lgan xavfsizlik idorasigacha so'zsiz bo'ysuntirgan uning oldida hisobdor edi.
Inoyatov davrida Milliy xavfsizlik xizmatining ayrim oyog'i yerdan uzilgan valomatlari, hatto gapini ikki qilgani uchun mashinasini quvib o'tgani yoki qo'ng'irog'iga javob qaytarmagani kabi arzimas sabablar tufayli ham har qanday amaldorlarni belini sindirish bilan tiyilgandi. Har qanday muhim axborot faqat Rustam Inoyatov viza qo'ygachgina Islom Karimovga kiritilar. Bu ma'lumot esa istalgan odamning boshini yeb ketishi mumkin edi. Shunday ham bo'ldi. Muttaham bo'lmagan respublikaning birorta viloyat hokimi qolmadi. Mirziyoyev hukumat rahbari sifatida ularning yonini olib qilgan ayrim harakatlari esa Milliy xavfsizlik xizmati rahbari tomonidan kuchli bosimga uchradi. O'zbekistondagi barcha katta-kichik darajadagi rahbarlar ustidan salbiy ma'lumotlar bazasi ishchil shakllantirib borildi. Rustam Inoyatov uning mavjudligi Islom Karimovni hokimiyatni saqlab qolishning yagona ishonchli kafolati ekanligini rahnamoning qulog'iga qo'yib keldi va bunga ishontira oldi. Shu sababli bosh prokuror Rashid Qodirov boshchiligida prezidentning katta qizi Gulnora Karimovaga qarshi barcha dalillarni to'plab otaga taqdim etganida Islom Karimov jigarbandining yonini olishi uchun hech qanday imkoniyat qolmagan edi. Vaholanki, xavfsizlik xizmatining eng birinchi vazifasi birinchi rahbarga va uning oilasiga qarshi kompromat yig'ish emas, aksincha unga yo'l qo'ymaslik choralarini barcha vositalar bilan ko'rish ekanligini bilishmasmidi? Katta qiziga sud hukmini ravo ko'rgan Islom Karimovning ich-ichidan Rustam Inoyatovdan hafsalasi pir bo'lganini, aniqroq ranjiganini aniq edi. Gap bu o'rinda qizning xulqi, uning jinoyat sodir etgani yoki etilmagani haqida emas, balki bu jamoada bo'la turib prezidentning farzandiga qarshi, unga qarshi yillar davomida materiallar yig'ib borilganidan xafa edi. Karimov bunday noxush voqealardan keyin sadoqatli shogirdi Shavkat Mirziyoyevni doimiy ravishda hisoriga chaqirib, soatlab muzokaralar o'tkazib borgani, uning o'y-fikrlari bilan qiziqqani keng jamoatchilikdan ortiq yashiradigan sir emasdi. Shundan keyin bosh prokuror Rashid Qodirov janoblari o'rnini tezlik bilan Shavkat Mirziyoyevga Xayrixoh Ixtiyor Abdullayev egalladi. Rustam Inoyatov sa'y harakatlar bilan oxirgi yillarda xavfsizlik tuzilmasi shtati vakolatlari shu qadar kengayib boshqarilmaydigan idoraga aylanib qoldiki, hatto raisning o'rinbosarlari bir-biri bilan yovlashdi. Tuzilma ich-ichidan guruhlarga bo'linib ketdi. Razvedka, kontrrazvedka, terrorizm bilan kurashish bosh vazifasi bo'lgan obro'li tashkilotning nufuzi pasayib bordi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, dastlabki yillarda arqonni juda uzun tashlab qo'ydi. Pozitsiyasini mustahkamlab olguncha qadar o'ta vazminlik bilan xavfsizlik xizmati rahbari va idora haqida lol-lim demadi. Vaqti yetilgach, barchasini Inoyatovni yakun yasadi. Inoyatovning oltin davri tugadi. Bunga shubhasi qilmasa ham bo'ladi. Endilikda esa tuzilmada ro'y berayotgan islohotlardan va yangi rahbariyatga qo'yilgan vazifalardan barchaning esa xabari bor. Prezident Shavkat Mirziyoyev Inoyatovni mansabidan olib, davlat maslahatchisidek mo'tabar lavozimni berishi va Senatning a'zosi sifatida daxlsizlik huquqini taqdim etishi vaqtinchalik tusga ega bo'lishi ham mumkin. Avvalo yetakchining jamoa g'ayratli va shijoatli yoshlar bilan to'lgan. Ular orasida Inoyatovga uzoq muddatga joy topilarmikan?